Jiguli bobina, kommutator и tramblyor. Assalomu alaykum hammaga. Va nihoyat biz buni tugatdik. Mana gazon tramblyor, oltita porshinli. Mana elektron zajginimiz tayyor bo'ldi. Jiguli xoldatchik mana qotirib qo'ydik. Plastinalarni yasab har holda ishlashi zo'r. Endi bu yog'ini mashinaga qo'ygandan keyin yana tekshirib yana video joylaymiz. Kuzatib turasizlar. Hammaga rahmat.